Hindistan'da erkin demokratik cemiyet kuruluşu nümayla kırışkere rükunu boyunca bugünkü muzun Bahadır Han Türkistan, Özbek muhalifatının yaş dahisi. Özbekistan vatandaşları dahillerinin arkasından paradik ergesi yürüyüşünün bəs kırışları gerek. Şimdi ben bu makale videoyu şuna kadar nam koyuşta doğrusu ikilendim. İlgin şuna kadar nam koyuşken mecbur oldum. Çünkü bu şey Bahadır Han Türkistan, yani aldığım namı Bahadır çağırıp bedenlik her hareketini şu kurultuyunu 300 maaşı bölgeniyken şimdi ben 1989 yılı 28. Mayıda Taşkent'te bugün birlik her hareketini kurultuyunu istedim. Kurultuyu Taşkent'te bugündüm. Hem vatandaşlar, o pekte çetirge çıkıp yetiştiğinden nesil yoktu. Kurultu bir ötkenedim, Abdurrahim Polatov birlik her hareketinin reis kapsayla Lekin 3 oy ötmezden Abdurrahim Polatov'da işte Abdaşim'in reislik ki münasır mesleğine şuna kadar başlandı. 4-5 oy, 3-4 oy geçirden bizim birlik hareketi ikiye bölünüp gitti. Bir yıldan ki Erk Demokratik Partiyası sürdü. 1992 yılından 30. Apriyel'de Akin 1991'de ahırda Tahrir Yoldaş Cuma Namanganiler Ular Namangan'ın İslam kanını barışmalıydı. Uşan kelezi de şundan İslami hal hareketi gibi çıktı. Yani şette kulüp tutayım. 3 yılda devamında uzun Özbekistan'daki hareket 3'ke bölünüp gitti sen buraya. Şimdi uz uzdan kulüp tuttu. Bu ne hareketlerde? 3'ke bölünüp gitti hareketlerde hiç hani geleceği yok. Yani şimdi geleceği 30 yıl ötkenden ahval kınakayını kalırdı. Şimdi şunu Center.com internet sitesinin 14. Noyabr yazışı boyunca 2018 yılında 15-16. Noyabr günleri Kazakistan'ın Şimkent Şimkent şehrinde Birlik Halk Hareketi'nin kurulduğu buluş gerekiyordu. Center.com'nin yani Galime bu haberi sitesinde 15. Noyabr'da haber verişi boyunca Özbekistan'da hareketinin 60 azaları katmıştı. Ve yine Kırgızistan, Kazakistanlı faaliler ve jurnalistler tahrip edildi. Kurultay Şimkent'teki Dostluk Mehmanhanesi'nde bölüm ötüş gerekiyordu. Kurultay'da Bahadır Han Türkistan'ın etişi boyunca 15. Noyabr günü gün tertibi tasdiqlangandan keyin hareketinin azaları Birdamlik Halk Hareketi Partiyasının programması ve nizamını muhakeme kılınadı. Yani başka çetkende Birdamlik Halk Hareketi partiye gönderdiler. Muhammed'den keyin partiya reisi saylanışı ve reislikte 4 kişi öz namzatını koymakçıydı. Birinci Bahadır Han Türkistan, Birdamlik'in asasısı. İkinci Sacun Abdurrahman'a, jurnalist ve hukuk kumasının sabık siyasi mahpus. Üçüncü Dilara İshakova, faal ve Özbek muhalifatının fahrisi, Nusyası Vitelen. Törtüncü Klara Celirova, faal Samarkand veliahtıdır. Yine bu makalede benim özgün muhalifatı, partiyası ve hareketleri yetekçilerinin elmaşı yokluğu doğrusu fikrimde hem eğitim ötürüyor. Vahadu Çarif, Abdücelil Boymat Halk, bizim tüzülürken partiyamızda rahbet sayılı asasında tellim alınadı ve rakabat asasında tellim alınan lider, yetekçi, Umurbar Birdemliğinin reisi bulup kalmaydı deyip öz fikrimde ifade ediyor. Kurultuğunun birinci gününde 5-7 kişiden ibaret parti kengashi ve 21 kişiden ibaret merkezi komitenin seçilmesi rejalaştırılgan. Bahadır Han Türkistan'ın etişi boyunca Birdamlik kurultayının birinci günü Özbekistan'ın tahlil qilingan xonandalar ve oyuncularının katta konserti bilan yakunlanadi. Center.com'ning yana 15. Noyabrda haber berishicha Şimkent mehmonxonasining majlisi zali bo'lmish. Ya'ni Birdamlik kurultayiga bironta ham tahlil qilingan a'zolar yetib kela olmagan. Kurultay başlangıçtan bir gün aldın akşam peytin Kazakistan'ın Milli Hapsizlik Komitesi Şimkent'teki mihmanıya Özbekistan'daki türlü yüzdürgen tosluğa karamı yetip gelişki muvaffak olgan tür katnaşısını tutup Özbekistan'a departta sakılıyor. Şimkent şehri hareket içerisi Bahadır Han Türkistan ham yetip gelişki olmuyor. Şimdi bu 16. Noyabr günü yani Center.com yani gelme bu haberin sayıda haber veri yaptım. Birdamlik kurultayı 15. Noyabr günü online arkalı bölüp ötken. Center.com'un yazışı boyunca Birdamlik Halk Hareketi partiye eğlendirilgen. Partiye reisi etip Bahadır Han Türkistan Töre ilgen seylenge.
2018 yılın 15. Noyabr günü Birdamlik Halk Demokratik Partiyası türlü messenger ve telefon orqanın ötkazgan virtual qurultayda tashkil topdi. Online qurultayda Birdamlikning asosi Bahodirxon Turkiston, avvalgi ismi Bahodir Choliyev, Qirg'izistonning Bishkekidan uning sabdoshlari esa O'zbekistonning turli shahar va qishloqlaridan qatnashgan. Bahodirxon Turkiston'ın Center 1'ye aytishi bo'yicha virtual qurultayda Birdamlikning 45 tacha a'zosi qatnashgan. Boshqa a'zolar bilan sifatli barqaror aloqa o'rnatish iloji bo'lmagan. Birdamlik Xalq Demokratik Partiyasi O'zbekistonning iqtisodiy gullab yashnashini, kambag'allik va qashshoqlikka qarshi kurashni asosiy maqsad qilib qo'ygan. Partiya O'zbekiston vatandoshlariga siyosiy huquqlar va fuqaroviy erkinliklar kafolatlangan dunyoviy jamiyat qurish uchun kurash olib boradi. Endi O'zbekiston jamiyatiga siyosiy kuchga ega bo'lgan muxolif harakat yoki partiya nihoyatda zarur. Demokratik muxolif partiya yoki harakatning nihoyatda zarurligi quyidagi 3 voqea sabab bo'la oladi. Endi shu yerda men aytmoqchimanki, bu mana 1989-yil 28-mayda qurildi deb eslatib o'tdim. Endi Shimkentda bo'lmagan, demak, onlayn orqali o'tkazilgan. Lekin Bahodirxon Turkistonda ishi bo'yicha bu yerda Shimkentda qurultoydan keyin katta konsert bo'lish kerak edi. Xonandalar kelish kerak edi, boshqa edi. Endi bu bunda o'ylab qarasam, bu qurultoy emas, men shunday aytaman. Bu Bahodir Choliyev uyushtirgan bitta to'y, to'yga taklif qilgan. To'yga kelganlar hammasi o'z-o'zidan to'y payti tanqidiy fikrlar aytilmaydi. Hamma Bahodir Choliyevni Bahodirxon Turkistonning kayfiyatini buzmaydigan yaxshi gaplar aytiladi. Erkin demokratik jamiyat quramiz, kurashamiz, shunaqa gaplar mana. Lekin ko'p kelganlar buni o'ylab qaraganda o'zbek jamiyatida g'oya uchun kurash, bu narsalar yo'q. Menimcha tirikchilik degan narsa juda ustunlik qiladi. Ya'ni bu hozir Birdamlik Xalq Demokratik Partiyasi tuzilgan bo'lsa, 4 yilmi, 10 yilmi, yana qancha yillar faoliyat ko'rsatadi, qanchadir odamlar tirishini o'tkazadi, lekin yetta g'oya yo'q. O'sha 1989 yilda g'oya bo'lgan edi. O'zbekistonda demokratik jamiyat qurish, mustaqillik, til, o'zbek tiliga davlat tili berish, o'zi aslida bu orolni qutqarishdan kelib chiqqandi. Mana 30 yillar o'tib ketdi. Orol qurib bo'ldi. Endi o'sha paytdan O'zbekiston mustaqil bo'lgandan keyin Islom Karimov orolni qutqarish qo'mitasining takliflarini hisobga oldi, shu orolni qutqarish bo'yicha davlat faoliyatini boshladi. Lekin bu Xo'ja Kursinga mana orol qurib ketdi. Endi hozir mana kecha Jahongir Muhammaddan ozodlikka o'zini o'sha suhbatida intervyusida aytib o'tdi. Bahodir Choliyev hozir Amerika fuqarosi. Amerika fuqarosi bo'lib turgan holatda O'zbekistonda partiya tashkil qilish. Partiya tashkil qilganda ham O'zbekistonda ichida emas, tashqarida. Bu ichkarida O'zbekiston hukumati yo'l qo'ymadi. Bu O'zbekiston konstitutsiyasining buzilishi. Endi to'g'ri, O'zbekiston Islom Karimov rejimi juda ko'p odamlarni O'zbekistonda tark etishga majbur qildi. Juda ko'p muxolifat, ta'qib, tanziqlar, qatag'onlar natijasida butun dunyoga sarflab taqalib ketdi. Men o'zim ham Irlandiyadaman. Bahodir Choliyev men AQSh fuqarosiligini olgan. Boshqa ko'plar ham xuddi shunday. Endi Bahodir Choliyevda hech qanday ayblar bo'lmaydi Amerika fuqaroligini olganligi uchun. Lekin Amerika fuqaroligini olgandan keyin O'zbekistonda partiya tuzib boshqa kurash men axloqiy tomondan to'g'ri deb hisoblayman. Juda ham to'g'ri. Lekin O'zbekiston hukumatini nomardlik qilib aytadiki, Bahodir Choliyev bu Amerika fuqarosi. Nega Amerika fuqarosi O'zbekistonda ichki ishlarga aralashadi? Nega partiyalar tuzadi? Bahodirxon Turkiston inson huquqlari nuqtai nazaridan faoliyat ko'rsatishi mumkin. Lekin partiya tuzib boshqa qilish yoki partiya O'zbekistonliklar tuzsa, Bahodirxon Turkiston yordam berishi mumkin. O'shanda ham ehtiyot bo'lish kerak. Endi mayli, xo'p, hammasi yaxshi chiqdi, ruxsat bo'ldi, u bu deylik. Lekin o'z-o'zini ko'rinib turibdi. Hozir O'zbekistonda qo'g'irchoq partiyalar bor. Bundan tashqari mana Birlik Xalq Harakati partiyasi bor, Ek demokratik partiyasi bor.
Nega endi bahorda ham Turkistonni partiyasi shularni ichidan otilib chiqa oladi? Bu ham katta savol aslida. Ya'ni shu boshidan ko'rinib turibdi. Bu narsaga boshqacha yondashish kerak. Ya'ni bunda ijodiy yondashib kengroq bo'lib 30 yildan keyin shu 30 yildan muxolifatning xatolarini, yutuqlarini hammasini tahlil qilib shundan xulosa chiqarish kerak, lekin aslida u narsa bo'lmagan. Endi bizlar o'sha muxolif partiya O'zbekistonga kerak yoki bir kuchli siyosiy kuchga ega bo'lgan harakat yoki partiya kerak. Mana endi men 3ta misol keltiraman. 3ta voqea. Birinchi voqea. G'allaorol hokimi tomonidan 5000 daraxtni yo'q qilinish. Ozodlikdan iqtibos. Jizzax viloyati G'allaorol tumanidan ozod mikrofonga qo'ng'iroq qilgan pensioner Nabijon Jo'raboyevning iddao qilishicha 18 oktyabr kuni ishdan olingan G'allaorol tuman hokimi Abdurashid Yo'ldoshev 2 yil rahbarligida davrida 5000dan ortiq 30-40 yillik daraxtni kestirib tabiatga jiddiy zarar yetkazgan. 2 yil orasida hokim daraxtiga qiron keltirdi. Soppa sop bir necha 10 yillik daraxtni qurt tushgan degan bahonada kestirib yubordi. Shuncha yil daraxtlarga qurt tushmagan bu hokim bo'lib qolgandan keyin qurt tushib qolibdi. Bozorni buzib tashladi, chala yotibdi. Xullas bu hokim xalqning boshiga kelgan bir balo bo'ldi. Xalqning dardi axiri prezidentga yetib bordi va uni ishdan oldi, dedi Navjon To'raboyev. Iqtibos tugadi. Endi shu orol qurib, paysi qurib bo'ldi orol. Chinorlarga qiron keltirildi. Endi mana bu yerda daraxtlarga qiron keltirildi. O'zbekistonda qancha tabiatni himoya qiladigan tashkilotlar bor. Keyin ekologiya harakati ham bor edi. Bunda parlament vakillari bor. Nega bitta viloyatda 5000 daraxt bitta tumanda 5000 daraxt kesib ketiladiki 2 yil davomida hech qaysi ko'rmaydi. Bitta Nabijon Jo'raboyev mana shu odamga tan berish kerak. O'zbekiston bo'yicha ekologiya harakati hamma shu prokuraturalar ham bor. Bular ham o'sha qonun ustuvorligini ta'minlash kerak. Nega hokim 5000 ta daraxt kesib tashlaydi-ku, o'sha yerdagi prokuraturalar lommin demaydi. Butun O'zbekiston bo'yicha voqea. Nabijon Jo'raboyev shu masalani ko'taradi. Endi orol qurib bo'lgandan keyin, chinorlar qiron keltirilgandan keyin, mana endi kelajakda AES qurmoqchi. Mana 5000 ta daraxt, demak O'zbekistonda hamma daraxtlar qiron keltiriladi. Qanaqasi bu nima degan gap? Bu Shavkat Mirziyoyevni 2 yillik faoliyati shunday so'rib beryapti. Umuman aqlga sig'maydigan narsa. Ikkinchi voqea, O'zbekistonning erkin iqtisodiy hududlariga investitsiya kiritgan chet ellik investorlarning pushaymonligi. Spot.uz, Sportmas, Spot.uz internet saytining yozishi bo'yicha rivojlanish strategiyasi markazi va Shveysariyaning Peace Nexus fondi O'zbekistondagi erkin iqtisodiy hududlarning samaradorligi bo'yicha tadqiqot o'tkazgan. Tadqiqot bo'yicha chet ellik investorlarning ko'pchiligi O'zbekistonning erkin iqtisodiy hududlarga investitsiya kiritganlarida pushaymonligini aytishgan. Tadqiqot Angren va Navoiy erkin iqtisodiy hududlarida o'tkazilgan. Tadqiqotchilarga ko'ra, erkin iqtisodiy hududlar O'zbekiston sanoatining rivojlanish lokomotivi bo'la olmagan. Ularning sanoat ishlab chiqarish hissasi nihoyatda kichik. Tadqiqotchi erkin iqtisodiy hududlar o'rtasida hamkorlikning kuchsizligi, hududlar ishini muvofiqlashtirishga mas'ul yagona davlat tizimi yo'qligini ta'kidlashgan. Oxirgi 2 yil davomida 19 ta erkin iqtisodiy hududlar turgan. Shu birinchi erkin iqtisodiy hududlar 2008-2013 yillarda yaratilgan. 2008-2013 yillarda. Bular Navoiy, Angren, Jizzax erkin iqtisodiy hududlari. Mamlakatda hammasi bo'lib 21 ta erkin iqtisodiy hudud faoliyat ko'rsatyapti. O'zbekistonda 12 ta viloyat, Toshkent shahri, Qoraqalpog'iston deb shu nima qilinsa, bu har bir viloyatda 2 ta to'g'ri kelyapti. Taxminan. Shulardan 9 tasi sanoat, 7 tasi farmatsevtika, 2 tasi qishloq xo'jaligi va yana sayyohlik, transport, logistik va sport jihozlari ishlab chiqarishi. Mamlakatda 402 ta kompaniya ro'yxatga olingan. Ulardan faqat 112 ta kompaniya faoliyat ko'rsatyapti.
Ve 402'den 112'de olsa 25 faizi de tutuyor. 25 faizin toprak az yine. Ya. Yani erkin iqtisodiy hududlar O'zbekistonning iqtisodiyotini xuddi mana Xitoyda shu narsalar qilingandi. Xitoyda iqtisodiy go'kara ko'tarildi. O'zbekistonda bu narsa ro'y bermayapti. Ya'ni investorlar chunki 21 ta erkin iqtisodiy hududlarga kiritgan investorlarni kiritganligidan pushaymon. Endi bu yerda sabablari ham aytilgan, o'sha yagona davlat tashkiloti yo'qligini muvofiqlashtiradigan, masalan, o'sha erkin iqtisodiy hududda ma'muriyati bor, viloyat hokimligi bor, keyin o'sha joylashgan tuman hokimligi, viloyat hokimligi, undan keyin o'sha erkin iqtisodiy hududlar bo'yicha qandaydir bir tashkilot ham bor ekan, O'zbekiston hukumati bor. Ya'ni ularni o'sha faoliyati o'zaro muvofiqlashmasligi uchun chet ellik investorlar sargan sargordon 3 oylab, 6 oylab, qanchalar vaqt ketib shu muammolarni hal qila olmayapti ekan. Mana shu narsadan ularni pushaymonligi kelib chiqadi. Endi uchinchisi siyosatchi Safar Bejonning O'zbekiston vatandoshligidan chiqarilishi, ozodlikda iqtibos. Shveysariyaning Lozanna shahrida yashayotgan asli o'zbekistonlik siyosiy faol Safar Bejonning ozodlikka yetishi uni 1 yil avval O'zbekiston vatandoshligidan chiqarib yuborishgan haqida endi xabar topgan. O'zbekistondan tashqari boshqa vatandoshlik yo'qligini aytgan Safar Bejon uni vatandoshlikdan mahrum qilishganini o'zining siyosiy faoliyati bilan bog'lamoqda. 57 yashar Safar Bejon, Bekjonov Safarbay Jumabayevning ozodlik bilan suhbatda aytishicha, unga O'zbekiston vatandoshligidan chiqarilgani sababini izohlashmagan. O'zbekistonning Berlindagi konsulligini xat oldim. Xatda prezident farmoniga ko'ra 2017 yilning 17 mart kuni men vatandoshlikdan chiqarilganim aytilgan. Sababi ko'rsatilmagan. Sabab ko'rsatish kerak. Mana shu sabablarga ko'ra vatandoshlikdan chiqarildi deb, ya'ni ayib ko'rsatish kerak. Ayib ko'rsatilmagan. Mening agar ikkinchi vatandoshligim bo'lganda, shuni sabab qilib ko'rsatishlar mumkin edi. Lekin mening ikkinchi vatandoshligim yo'q. Menda BMT bergan qochqinlik hujjati bor xolos. Iqtibos tugadi. Yana ozodlikning shu maqolasi iqtibos Safar Bejon vatandoshligidan chiqarilgani siyosiy faoliyati bilan bog'laydi. Bu albatta diktaturaning davomi. Janob Mirziyoyev islohotlarga ishongandan meni O'zbekistonga kiritardi. Ishongandi, kiritardi. Demak, Janob Mirziyoyev mening siyosatchi sifatida O'zbekistonda bo'lishimga qarshilik qilyapti. Uni tanqid qilib, unga zarba berishim mumkin bo'lgan siyosatchi sifatida O'zbekistonda bo'lishimni istamayapti. Safar Bejonning esa u xorijiy tadbirkorlardan iborat 10 kishilik guruh tuzgan va shu guruh davomida O'zbekistonning qishloq xo'jalik sohasiga investitsiya kiritishni rejalashtirgan. Biroq u endilikda bu loyihasi amalga oshmaganligidan afsuslanadi. Iqtibos tugadi. Endi mana 10 kishidan iborat guruh tuzgan. O'zbekistondagi islohotlarga yordam bermoqchi. Yordam berishdan tashqari investitsiya kiritmoqchi. Shavkat Mirziyoyev xursand bo'lish kerak. Kelinglar deb hamma sharoitlar qilish kerak edi. Yo'q. Qo'rqgan. Chunki Shavkat Mirziyoyev sovet tabiatini olgan, bitta o'sha paytda kommunistik partiya bo'lganda unga hech qanday raqobat bo'lmasligi kerak. Raqobat, siyosiy raqobat bo'lmagan joyda rivojlanish bo'lmaydi. O'z-o'zidan ko'rib turibdi. Chunki siyosiy hokimiyatni monopoliya qilib olgan, o'sha iqtisodda ayrim sohalarni monopoliya qo'yadi. O'zbekistonda ko'p sohalar monopoliya qilingan. Butun O'zbekiston tabiiy boyliklari, butun mana yerlarda hokimlar, viloyat, tuman hokimi, vazirlar istagancha tasarruf qiladi. Davlat mulki deyiladi, aslida lekin ularni o'zining mulki sifatida tasarruf qiladi. Yerlar sotiladi, tortib olib qo'yadi, boshqasiga beradi. O'zining yaqin nimalarga bepul foydalanadi. Shunaqa ekan. Yuqorida birinchi voqeada keltirilgan G'allaorol tuman hokimi Abdurashid Yo'ldoshev tomonidan 5000 daraxtga qiron keltirilishi, O'zbekistonda Orol dengizining qariyb qurib bitishi va chinorlarning qirg'in qilib bo'lishidan keyin ro'y bermoqda. Ko'rinib turibdiki, kelajakda AES qurilishiga va daraxtlarning qiron keltirilishiga yo'l qo'ymaslik uchun kuchli fuqarolik jamiyati zarur. Endi AES Chernobilda bo'lib o'tdi, Fukushimada bo'lib o'tdi. O'zbekistonda
5 mingta daraxtga qurol keltirgan mamlakatda IESdan normal faol ko'rsatish ham juda qiyin. To'g'rimi? O'sha ruslarni o'zi nima qiladi, lekin baribir ham juda ham xavfli. Ikkinchi voqea, ya'ni erkin iqtisodiy hududlarga chet el investorlarining investitsiya kiritganligidan pushaymonligi O'zbekistonning iqtisodiy rivojlanishi va iqtisodiy qoloqlikdan chiqa olishini katta shubhasiga qo'yadi. İki yıllık Şavkat Mirziyoyev faaliyette hem menahlar aşıp gitti. Bağışlar belki 10 faiz, 20 faiz, 30 faiz aşıp gittik. Peki menahlar ki 50 faiz, 2 faiz, 2 beraber. O Şavkat Mirziyoyev de şu birinci yıllık faaliyetinin ahırda benzinleri menahlar 30 faiz aşıp gitti. Hazır hemmesi tınmış yaptı. Demek ki Özbekistan'da iktisadi farabalık bugün yok. Chunki maoshlarga nisbatan narxlar oshib ketsa, odamlar qashshoqlashadi. Demak, O'zbekistonda o'sha qashshoqlashish hali ham davom etyapti. Ya'ni O'zbekistonliklar o'sha Shavkat Mirziyoyevni propagandasi deb hamma yoq yaxshi bo'ladi deyapti, lekin bundoq fikrlaydigan odam bundoq ko'rib, u mustaqil o'zi fikrlab qarasa, O'zbekistonda qashshoqlashish davom etyapti. Farovonlashmas. Endi 3-chi voqeada keltirilgan muxolifatchi siyosatchi Safar Bejonning O'zbekiston vatandoshligidan mahrum qilinishi prezident Shavkat Mirziyoyev boshchiligidagi O'zbekiston hokimiyatining O'zbekiston jamiyatining eng ilg'or qismi bo'lgan o'zbek muxolifatining salohiyatidan voz kechayotganligini ko'rsatadi. Endi o'zbek muxolifatining ko'p kamchiliklari bor, lekin baribir jamiyatni xohlaymizmi yo'qmi eng ilg'or qismi hisoblanadi. To'g'ri, dunyo standartlari bo'lganda O'zbekiston muxolifati siyosiy kuchga ega emas. Diyam kusiz. Lekin baribir xohlaymizmi yo'qmi? O'zbek jamiyatining eng ilg'or qismi. Bu O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 34-chi moddasi prezident Shavkat Mirziyoyev rejimi tomonidan oyoqosti qilinishi. 34-chi modda. O'zbekiston Konstitutsiyasi. O'zbekiston Respublikasi fuqarolari kasaba uyushmalariga, siyosiy partiyalar va boshqa jamoat birlashmalariga uyushish, ommaviy harakatlarda ishtirok etish huquqiga egadirlar. Siyosiy partiyalarda, jamoat birlashmalarida, ommaviy harakatlarda, shuningdek hokimiyatning vakillik organlarida ochiqlikni tashkil etuvchi muxolifatchi shaxslarning huquqlari, erkinliklari va qadr-qimmatini hech kim kamsitishi mumkin emas. Afsuski, O'zbekiston Konstitutsiyasini diktator Islom Karimov bilan Shavkat Mirziyoyev bilan ayovasti qilyapti. Ammo O'zbekiston vatandoshlarida Konstitutsiya bo'yicha yashash, Konstitutsiya bu insoniyatning eng ilg'or yutuqlarini hammasi o'zida mujaddadagi hujjat. Bu Birlashgan Millatlar Tashkilotining o'sha Butunjahon inson huquqlari deklaratsiyasi, Umuminsoniy inson huquqlari deklaratsiyasi 30 moddadan iborat. O'shani asosida konstitutsiya nima qilingan. Endi ulardan tashqari ikkita paktlar ham bor, konvensiyalar bor. Ya'ni insoniyatning eng hamma yutuqlarni, eng ilg'or yutuqlarni o'ziga mujallashtirgan hujjat. Lekin bunaqa hujjatni bizdagi, demak, odamlarda saviyasi yetishmayapti shekilli, prezidentdan tortib oddiy vatandoshlargacha muxolifatlar ham shu narsa oyoq osti qilinyapti. O'shaning uchun O'zbekiston iqtisodiy qoloq, millionlab o'zbeklar butun dunyoda sarson bo'lyapti. Endi O'zbekistonda kuchli siyosiy kuchga ega bo'lgan muxolifat partiya va harakatlarning yo'qligi faqatgina O'zbekiston hokimiyatining o'zini ayblash yetarli emas. Bunga muxolif partiya va harakatlarning yetakchilari va O'zbekiston vatandoshlarining ham ayblari bor. Chunki Bahodirxon Turkiston birdamlik xalq harakati 14 yildan boshqarib kelyapti. Birdamlik harakati partiyaga aylandi. Yana kamida 8 yil boshqarishi mumkin. Bu degani birdamlikda rahbarlik almashishi yo'q. Birdamlikda demokratiya yo'q. Ya'ni Bahodirxon Turkiston o'zbek muxolifatining eng yosh dohiysi hisoblanadi. Endi bu yerda dohi degan so'zga nima qilish kerak? Dohi deganda umuman asosan Lenin ko'z oldimizga keladi. O'sha kapitalist tuzumda o'rtab tashlab, proletariat diktaturasi o'rnatib, kelajakda kommunistik jamiyat, kommunizm qurish degan. Lekin o'sha revolyutsiyani amalga oshirish davomida Lenin uchun u qonunlar, konstitutsiya, boshqa narsalar bo'lgan
katta fuqarolar urushi kelib chiqqan. Ya'ni bu inqilob zo'ravonlik bilan qancha qancha qon to'kilishlarini hokimiyat tepasiga degan. Lekin o'sha Sovet Ittifoqi 74 yil davomida hukm surgan bo'lsa, faqat shu butun faoliyati davomida zo'ravonlik, zulm, yolg'onlarga asoslangan bir jamiyat bo'lgan. Asosan bu jamiyat erkinliksiz, shu propaganda hisobiga yashagan. Butun ommaviy axborot vositalari, radio, televideniye, gazeteler, kino, hammasini komünistler uzun tasarrufu olganda shu xalqning faqat bitta informatsiya tahrirlangan shu kommunizm qolamiz deb boshqa fikr bo'lmagan. Ya'ni odamlarni fikrlashdan mahrum qilingan. Endi to'g'ri, bu yerda tabiiy fanlar bo'lgan, fizika, matematika, boshqa tabiiy fanlardan o'z-o'zidan majburgan erkin fikrlash. O'shaning uchun ham SSRda inqirozga turib taqib ketishidan asosan shu ziyolilarni, fan texnika yo'nalishidagi ziyolilarni, endi o'zining gumanitar yo'nalishidagilar ham shunda shu narsalar katta rol o'ynadi. Endi dohiy degani nima degani? Demak, konstitutsiyalarni, tashkilotni, nizomlarga e'tibor bermaydi. Bahodir Choriyevni birdamlik har harakat tuzilganda nizom qabul qilingan, nizomda ko'rsatilgan necha yildan keyin rahbar almashadi. Rahbar almashish ko'rsatilmagan bo'lsa, demak bu partiyada demokratiya yo'q. O'nta yil o'tdi, endi harakatni partiyaga aylantiryapti. Bir belda Islom Karimov diktator 95 yilda referendum o'tkazilgani, haligi saylovlar bo'lmagan, saylovlar surilgandi. 2000 yilgacha kelganda fevral voqealarida o'tdi, hamma yo'qdi. Diktatoran nihoyatda kuchli nima qildi? Saylovlarda 90% ovoz olib, shu paytda prezident bo'lgan. Keyin yana qolishi nima qilgan? Konstitutsiyaga o'zgartirishlar 5 yilda o'rniga 7 yil yoki o'sha parlamentga ko'p vakolat beradi yoki prezident vafot etib qolsa senat raisi boshqaradi. Shunaqangi o'zgarishlar qildi. 5 yildan 7 yilga nima qildi? Oxiri shu o'lishdan oldin 7 yildan 5 yillik o'tkazgandi. Shunaqa o'yinlar qilgandi. Endi o'zbek xalqparti ham xuddi shu narsa. Bahodir Turkiston xalq harakatini partiyaga aylantiryapti. Undan oldin mana Abdurahim Po'latov u ham xalq harakatini partiyaga aylantirgandi. Yana bular pocherki bir xil. Islom Karimovniki, Bahodirxon Turkiston, Abdurahim Po'latov, Muhammad Soliq oldin u birlik harakatining ikkiga bo'lib olgan, qanaqa bo'lib olgan. Biz birinchi o'ringa mustaqillikni qo'yamiz degan, Abdurahim Po'latov birinchi o'ringa demokratiya degan. Lekin aslida bu o'sha paytda bu so'z o'yini bo'lgan ekan. Ular aslida hokimiyat uchun talashgan. Bu narsa keyinchalik ko'rsatildi, Muhammad Soliq O'zbekiston xalq harakati tashkil qildi. Bir yilga saylanganda yo'q. Bir yildan keyin tashkilot nizomga ustun ko'rsatib, 3 yilga. 3 yilda harakat raisi saylandi. 3 yildan keyin qurultoy ham bo'lmadi, boshqa bo'lmadi. Endi hozir endi erti boshlatdim tilaymiz deyapti. Ya'ni O'zbekiston xalq harakati endi shu O'zbekiston xalq harakati shu Arab bahoridan kelib chiqib, bular islom dinini siyosiy qurol sifatida ishlatmoqchi edi. Islom dini orqali odamlarni orqasini ergashtirib maqbarasini. Dinni siyosiy maqsadlarda ishlatish bu katta fojialarga olib keladi. Mana Tojikistonda 5 yil fuqarolar urushi bo'ldi. Chunki ularni Tojikiston muxolifatida dindorlar bo'lgan uchun dindorlar qo'liga darrov qurol oladi. Buni 30 yil davomida ko'rsatib turibdiki, Tohirulda Jumannomaganlar qo'liga qurol oldi. Jihod ittifoqi qurol oldi. Undan keyin Iroqda, Suriyada bari o'zbeklar o'sha borganda qo'liga qurol olib qilgan. Endi birlik xalq harakatiga qurollar tahlil qilingan. Men o'zim guvohi bo'lganman. Mana Bakuda shunaqa narsalar bo'lyapti. Hech bo'lmasa muxolifat o'zini himoya qilish uchun qo'liga qurol olish kerak degan gaplar bo'lgan. Lekin men bu gapni birlikda aytganman, ular yo'q, biz hech qanday qurol olmaymiz. Bu bizni yo'q qilish uchun deb bo'ladi. Chunki davlatda samolyotlar bor, harbiy samolyotlar, tanklar bor, armiya bor,
hammasini ishlatishga yo'l topiladi. Uning uchun shu muxolifat shu qo'liga qurol olish kerak. Lekin dindorlar qo'liga qurol oladi, chunki ularda bilim saviyasi boshqasi kam bo'lganligi uchun yo'l topolmasdan shunaqa bo'lsa bo'ladi. Shuning uchun dinni siyosiy maqsadlarda foydalanish kerak emas. Mana Erdo'g'on siyosiy maqsadda foydalanib hokimiyat tepasiga keldi. 100 ming odam ishdan mahrum bo'ldi. 40 ming odam qamalib ketdi. Bu endi Turkiya Yevropaning biqinida joylashgan, yonida joylashgan. Turkiya ham iqtisodiy tomondan rivojlangan. Aholi jon boshiga ishlab chiqargan mahsulot 22 ming men shunaqa yetardi. O'zbekistonda 6,5 7 ming. Biz u dunyoning o'rta darajasi 17300 bo'lsa, shundan 2 barobardan orqamiz. Iqtisodiy tutda qolamiz. Ya'ni islomda siyosiy masalada foydalanish O'zbekistonning butun markaziy Osiyoning katta fuqarolar uchun olib keladi. Chunki dindorlar kimdir qo'liga qurollashni bularni bitta dunyodagi 10 tacha eng ko'p qurollashadigan mamlakatlar bor. Bersa boshqasiga boshqa mamlakat beradi. Ikkalasi urushuradi shundan Afg'onistonga o'xshab 30 yil 40-50 yil. To'g'ri, islom dini bu tinchlik dini. İslam dini insonni axloqiy barkamol qiladigan din. Lekin islom dini siyosiy maqsadda ishlatish bu katta fojialarga olib keladi. Endi Abdurahim Bo'latov Birlik harakatini va shu nomdagi partiyani 29 yildan beri boshqarib kelmoqda. Muhammad Solih esa Ey demokratik partiyani 28 yildan beri boshqarib kelyapti. Bu yetakchilar o'zbek muxolifatining keksa dohiylaridir. Marhum diktator Islom Karimov O'zbekistonni 27 yil boshqardi. Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonni necha yil boshqargan? Qisqasi O'zbekiston dohiylar mamlakati. Ya'ni ular O'zbekiston konstitutsiyasi, qonunlari, tashkilotli ustavlari ular uchun bitta qog'oz. Ular uchun asosiy narsa hokimiyatda turish. O'zbekiston dohiylari erkin demokratik jamiyat quramiz deb timmi beshidilar. Ular uchun O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi va harakat va partiyalarning nizomi bir parcha qog'oz. Ularni tanqid qilsangiz, O'zbekiston hokimiyati sizni vatan xoini, tovlamachi, ekstremist, terrorist deb soxta ayblar bilan ta'qib qiladi. Muxolifat dohiylari esa sizni muxolifatni obro'sini to'kish uchun muxolifat saflariga yashincha kirdirgan Davlat xavfsizlik xizmati, sobiq Milliy xavfsizlik xizmatining agenti deb tuhmat qilishadi. Afsuski, O'zbekiston vatandoshlari bu dohiylarning orqasidan hanuzgacha poda-poda bo'lib yurishibdi. O'zbekiston Nelson Mandela, Lex Valensa, Roza Otunboy va Mixail Saakashvili yetakchiligiga o'ta muhtoj. Shu yerda men yana to'xtab o'tmoqchiman. Nelson Mandela 27 yil qamoqda yotgan o'sha Janubiy Afrika Kongressining partiyasining lideri bo'lgan, 27 yil qamoqda yotgan bo'lsa, apartheidga qarshi kurashgan. 27 yildan qamoqdan chiqqandan keyin prezident bo'ldi. Shuning uchun 1994dan 99gacha 5 yil prezident bo'lgan. 5 yildan keyin ketgan. Lex Valensa Polshadan Solidarnost tashkiloti tuzilgan. Bu o'sha kasaba uyushmasi. Endi kasaba uyushmasi bizda O'zbekistonda bunaqa O'zbekiston kasaba uyushmasi bor, lekin 30 yil davomida hech kimning huquqini himoya qilmagan. Kasaba uyushmani kuchaytirish degan narsa ham o'zbeklarda yo'q. Mana qirg'izistonliklar Rossiyada kasaba uyushmasi tuzmoqchi, shu Rossiyadagi mehnat muhojirlarining huquqlarini himoya qilish uchun. Ya'ni hammasi shunga a'zo bo'lib kiradida, pullar to'lab boshqa narsalar. O'zbekistonda million O'zbekistonlik Rossiyadagi mehnat muhojirlar bunaqa tuzish degan g'oya yo'q. Demak, hali shuncha yillardan keyin bizda mehnat muhojirlarining saviyasi u darajada emas ekan. Endi Lex Valensaga kelsak, ular shunday kuchli tashkilot bo'lgan, o'sha kommunistik rejimni og'darib tashlagan, o'sha Yozef Yaruzelskiy, o'sha general edi, o'sha harbiy vaziyatlar e'lon qildi, favqulodda, lekin oxiri ular kuchli tashkilot bo'lgani uchun u ham prezident bo'ldi 5 yil, 5 yildan keyin Lex Valensaga ketgan. Yoki mana uzoqqa bormaylik, Roza Otunboyeva 2 yil Qirg'izistonni boshqardi. O'sha davomida
Кыргызстан президент башкарган парламент башкарып өтүлдү. 200 партия ро'yxatga olindi. Hammasi. Keyin o'sha saylovlarda qatnashdi. Saylovlarda 57 dan partiya bo'ldi. Chunki ko'p partiyalar kichkina haligi kuchsiz partiya bo'lgani uchun shu 57 partiyadan keyin parlamentlarga saylandi. Undan keyin prezident saylovi bo'lib o'tdi. Anvardagi Atambay prezident bo'ldi. Ro'za Atambay 2 yil prezidentlikdan ketgandan keyin Anvardagi Atambay ham 6 yildan keyin prezidentlikka ketishga majbur bo'ldi. Ya'ni o'sha Ro'za Otamboyev shu narsani boshlab yurdi. Mana Anvardagi Atambayev agar Ro'za Otamboyev shu ishni qilganida balki bunaqa qilmayardi. Lekin u majbur bo'ldi. Mana Qirg'iziston shu demokratik yo'lga o'tib oldi. Lekin O'zbekistonda yoki mana Mixail Saakashvili Gruziyada 10 yil davomida korrupsiyani keskin kamaytirdi. To'la iqtisodiy erkinlik, o'sha iqtisodiy erkinlik bo'yicha bir dunyodagi bir 10 ta mamlakatlar ichiga kirdi. O'zbekiston iqtisodiy erkinlik bo'yicha dunyodagi 152-chi o'rinda. U eng oxirida. 194-dan siz 50-likdan olganda 3-chi 50-likda O'zbekiston. Endi Shavkat Mirziyoyevda unaqa iqtisodiy erkinlik, siyosiy erkinlik bunaqa tushuncha yo'q, bu narsa xayoliga ham keltirmaydi. Endi mana Mixail Saakashvili 10 yil davomida shu narsalarni amalga oshirdi, u ham ketdi. Endi Gruziya jamiyati shunchalik ekanki, Mixail Saakashvili shuncha islohotlarni amalga oshirib, mamlakatni tark etishga majbur bo'ldi. Mana endi yaqinda 3-chi noyabrda 2008 noyabrda Gruziyaga qaytib keldim. Ya'ni o'sha Saakashvilining partiyasi o'sha saylovlarda g'olib chiqqani uchun o'sha prezident masidan Bashadzemi degan nemchi shu masi shu Gruziyaga qaytib keldi. Ya'ni o'zbek jamiyatida shunaqa liderlar bormi? Oddiy kichkina tashkilotni raisligini berishni xohlamaydi umrini oxirigacha. Yani Abdurahim Po'latov, Muhammad Solih, Bahodir Choyevdan chiqari, mana bizni o'zimiz tashkilotlarda viloyatlarda raislari bor, boshqa tashkilotlar xayoliga keltirmaydi. Men 10 yil, 5 yil, 10 yil raislik qilayin, birovga topshirayin, yangi odam kelsa, yangi g'oyalar bilan keladi, jamiyat rivojlanadi. Yo'q. Umrini oxirigacha. Bu hammaga, butun jamiyatga singib ketgan. O'shaning uchun yana boshqacha aytganda, O'zbekistondagi hamma liderlar dohiylar bo'lib chiqyapti. Hammasi erkin demokratik jamiyat quramiz deydi, lekin xohlagan ishini qiladi. U erkin demokratik jamiyat degan narsa u prosta niqob. Niqob. Endi o'shaning uchun mana Bahodir Choriyev nima qilishi mumkin? O'sha 10 yildan keyin birdamlik harakatini AQShda qurultoyini o'tkazdi. O'sha qurultoyda boshqa yaxshi tajribali, ko'zi ko'ringan siyosatchining birdamlik harakati raisi bo'lishi mumkin. Bahodir Choriyev o'sha yerda birdamlik harakatini markaziy kengash yoki o'sha baligi sovet deyilyapti. Markaziy qo'mita emas, o'sha nima harakat kengashi. O'shanda qatnashish mumkin 2-3 shaxs bo'lib bolalashtirib tarixda qolardi. Mana shu Bahodir Choriyev o'zbek xalqi uchun yaratilgan. Hozircha birdamlik harakati o'zbek xalqi uchun yaratilmagan. Bahodir Choriyevni ulug'lash uchun yaratilgan. Bu dohiy. Abdurahim Po'latov mana umrining oxirigacha birlik harakatini shuna qilib o'zini ulug'lash uchun shuna. Demak, birlik harakati ham Abdurahim Po'latov tomonidan xususlashtirib olingan. O'zi xalq uchun emas, Abdurahim Po'latov ulug'lashdi. Muhammad Solih ham xuddi shunday. Endi shuni so'raydi, Shavkat Mirziyoyevdan bilmadim. Shavkat Mirziyoyev ham mana Islom Karimovning diktatorlik siyosatini qoralamayapti, ulug'layapti. Demak, bu ham kelajakda diktator bo'lish ehtimoli ko'p. Bu degan so'z O'zbekiston hozir iqtisodiy qoloq. O'sha aholi jon boshiga men ishlab chiqargan mahsulot 10.500 mana GDP per capita deydi. O'zbekistonda 1.5 ming. Shu darajada qoloq. Demak, shu qoloqlik davom etaveradi. Hamma dohiylar kelib ketaveradi.
O'zbekiston jamiyati o'zgarmaydi. Eng dunyodagi korrupsiyalashgan 20 mamlakatlar qatorida qanaqa o'zgarish bo'ladi? E'tiboringizga rahmat.